qilaringiz. Ha, rahmat. Qayerdasiz, opa? Hozir anaqaga domlaga ketyapman. Ha, nimaga? Mendan qo'yadi, o'zim ham bo'lib, men ham bo'lyapman. Hozir opa qarang-da, men xalqqa nima deb javob beraman? YouTube xalqiga, xalqqa, bizni ko'rayotgan odamlarga nima deb javob beraman? Opa, bugun kelib sizlar yotqizish kerak. Yuragim infarkt desa, infarkt bo'lmay chiqsa, boshimda o'sma desa, o'sma bo'lmay chiqsa, voy o'lib qolyapman desa, holat bo'lmasa, endi opaning o'zi bilan ham gaplashib olishimiz kerak. Opa, siz nima xohlaysiz? Seni yaxshi ko'raman deb turib, xotiniga erkak kishi. Ustiga to'rtta xotinga uylanmasin deb xotiniga yaxshi ko'rmayotgan bo'ladi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana Sovsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketuvdilar. Hozir keldilar. Mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka. Mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodaron tojik. Mana shumora baroy minoksidil magamidan 75 baroy rishon dori giripsabdan. Va shumora metonen omada yamijab girin. Interneti sobsavdo.ru. Avvalambor assalomu alaykum. Mana biz Andijon viloyatiga yetib keldik. Xudo xohlasa Marg'ilonlik Nigor opa va Muhammad Aziz va Muhammad Siddiqlarni bugun Xudo xohlasa Shukrullo Jalilovning sog'lom turmush klinikasiga joylashtiramiz va u yerda xuddi o'sha oldingi videolarimizda qo'yganimizdek davolash jarayonlarini boshlaymiz azizlar. Xudo xohlasa hozir biz ichkariga kiramiz, Nigor opalarni kutib olamiz va ular bilan birgalikda Xudo xohlasa albatta videolarni sizlarga ham ko'rsatib boramiz, joylashtiramiz. Xudo xolasa duoda bo'lib turinglar, inshaalloh bu insonlarning tuzalib ketishiga albatta. Va shu qatorda musofirga yurgan yurtdoshlarimizga sog'lik salomatlik tilab qolamiz va albatta videoyimizni so'ngiga qadar tomosha qilishni va albatta yana bir bor obuna bo'lishni esdan chiqarmaysizlar degan umiddamiz. Bo'lmasam biz boshladik. Assalomu alaykum, shukrlarga yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum YouTube ahli. Mana Marg'ilonlik opamiz va uning ikki bolasi to'g'risida 3-4 kun avval batafsil tekshiruvlar o'tkazdik. Hozir mana BKK TV kelib shu opa to'g'risida aniq hisobotni bering. Chunki bu proyekt men o'sha holatni aytib turaman, o'sha Mansur aka bilan va Anvar aka Oxunov bilan birgalikda hisobotni bilib turaman degandi. Shuning uchun hozir mana hisobotlarni aytsam, ertalab opa keldi. Opa kelgandan keyin bizni qizlarimiz kutib oldi. Men o'zim Toshkentda edim, shuning uchun kutib olmadim. Lekin opa kelgandan keyin biroz soatlardan keyin shu opa sekin hushidan ketib, yiqilib tushganligi va meni mazam qochib qoldi deb ketib qolganligi to'g'risida menga ma'lumot berdi. Keyin men bolani ko'rdim, holatini. Opa menimcha ozgina bizdan xafami shu Sibazon oldimi desam olmadi dedi, уже fikrlari opani o'zgarib qolgan. Yungi ukollarini qildirmadim dedi, lekin bitta yaxshi o'zgarish, opa уже darhol o'sha ukollarni tabletka formasiga o'tgan. Ya'ni bu degani kuniga 250 ming emas, demak уже 20 ming pul ketadi xolos. Va bolasi xudo shu yaxshi ekan. Lekin shu hozir holati yomonlashib qolishi mumkin deb biz ehtiyot chorasini ko'rib kutib turibmiz. O'g'lida Muhammad aziz yomonlashib qolishi ham mumkin. Davolanishni boshlab yubordik. Xudo xolasa yaxshi natija olamiz deb umid qilyapmiz. Opaga aytdimki, opa, o'sha kuni aytdim, ikkovingizni ham o'zingizni ham teng davolab beraman. Agar sizlar ketib teng davolansanglar ham arzonga tushadi. Lekin ochiq oydin gaplashib olaylik. O'zingiz nima xohlaysiz? Chunki opam uzoq yillar mobaynida shu kasallikni orqasidan, demak, o'sha yordam olib o'rganib qolgan. Hukumatimizdan, atrofdagi insonlardan yordam olib bu narsaga o'rganib qolgandan keyin ertaga bu narsa yana o'sha
o'rganib qolgan odamni bu holatdan chiqib ketish qiyin bo'ladi. Endi sal qog'ozga o'rab gapiryapman, men tushunishayotganim. Shuning uchun iltimos shu ochiq-oydin gaplashib olaylik degan fikrim bor, lekin biroz natija bo'lgandan keyin qilganim ma'qulroq. To'g'ri. Chunki biroz natija bo'lib, o'sha bolalarini davolab bergandan keyin, xudo xolasa opa bilan biz ochiq-oydin gaplashib olamiz. Opa, nima xohlaysiz? Lekin biz psixiatr, neuropatolog, psixoanalitik bo'lganim uchun bir paytlar psixoanaliz bilan juda uzoq shug'ullangan odamman. Psixoanaliz bo'yicha bir qancha maqolalarim bor. Psixoanaliz bo'yicha demak, ilmiy ommabop kitob yozganman. Lekin hali chop qildirganim yo'q. 2004-yillarda yozganman. Lekin maqola shaklida bir qancha maqolalarim chiqqan. Shuning uchun kim bilan gaplashayotganimda ham men o'sha bemorimni aniq tanib olaman. Opamda isterikalik ruhiy buzilishlar mavjud. Isterikalik ruhiy buzilishlar bo'lganda barcha narsalarni burtirib ko'rsatish, namoyishkoranlik alomatlari ko'p bo'ladi. Lekin ertalabki holatini opamni jiddiy tekshirishimiz kerak. Isterikalik bo'lishi ham mumkin. Bir isterikaliklarda bemorni kasallikka qochishi bemor uchun foydali hisoblanadi. Lekin shu bilan bir qatorda haqiqiy bo'lishi ham mumkin. Chunki o'sha paytda yiqilgan paytda vrachimiz ko'rmagan, yangi kelgan hamshiralarimiz ko'rgan, ularni aniqlolmaydi. Hamshiralarimiz bo'lganda ulardan olgan ma'lumotlarni tahlil qilib aniqlar edim. Lekin opamda haqiqiy bo'lishi ham mumkin. Chunki opani aytdim, diagnozi nima yana? Lekin ensefalopatiyasi bor, Chiari sindromi bor opada ingliz shaklida. Lekin opada mana infarkt deyilgan infarkt aniqlanmadi, bosh miyasida o'sma deyilgan o'sma ham aniqlanmadi. Chunki undan oldingi videolarda opa juda qattiq yig'lab, men ham o'zim o'lib qolaman, infarktman deb bizga hujjat ko'rsatdi. Keyingisida demak o'sman bor deb 2-3 marta boshini ko'rsatgan. Nima bosh miyada o'sman bor deb xudo xohlasa o'sma aniqlanmadi. Bu holatlar ham shu opada isterikali ruhiy buzilishlar borligini nima qiladi? Isterikali ruhiy buzilishlar ruhiy kasallikka kirmaydi, chegaradosh ruhiy buzilishlarga kiradi. Chegaradosh degani sog' bilan kasallik o'rtasidagi ruhiy holatlarga, ruhiy o'zgarishlarga kiradi. Xudo xohlasa opam yaxshi qilib beramiz. Faqat opadan iltimos qildik, o'zingiz ham yoting. O'g'lingiz ham yotsin, kichkina o'g'lingiz ham yotsin. Endi o'sha hushidan ketib qolgan paytda endi bitta farzandi o'sha Muhammad aziz tashlaganda bir tanish insoniga bolani tashlab ma'lumoniga qarab yo'lga chiqib ketib yuborgan ekan. Endi Muhammad Siddiqni olib. Biz ham kecha telefonlashdik, Nigora opa shunaqa. Mana Oxunov TV bilan birgalikda Mansurbek Us kanali va Bekik TV kanali bilan va xususan Shukrullo Jalilov sog'lom turmush klinikasi bilan birgalikda harakat qilib sizga yordam beryapmiz. Mana Shukrullo Jalilov o'zi ham og'izlari bilan aytdi, kerakli tashxislarni qo'ydi. Ba'zi bir o'ylab yurgan kasalliklaringizni kerakli o'sha jiddiy tekshiruvlar asosida bu narsani atkaz qildi, ya'ni rad. Boshimda o'simta bor degan narsalarni umuman inkor qilib, isbotli diagnozni, isbotli tekshiruvni qilib sizga hamma yo'llarni qilib berdi opajon. O'sha uchun qoling, shunaqa qiling deganimizdan keyin bu opa endi Muhammad aziz do'zini tashlaganda o'zi ketib, keyin o'sha bir vrachlaringiz telefon qilishgan, sizlar yana qaytib kelishgan endi. Endi opada nima maqsad yoki bu o'sha kasallikda alomatimi yoki opada bir qanaqandir yashincha maqsad bor deb o'ylaysizmi? Endi maqsad nima? Endi bu fikrni aytishimga sabab nimaki, opani o'zi bilan gaplashganimizda kichkina farzandim injiq degan narsani qilyapti. Endi shuncha sharoit borligida davolangan yaxshi emasmi? Injiq bo'lsa ham shu yerda davolansa yaxshi. Chunki shu yerda davolansa yaxshi. Agar haqiqatda bolasida sudurgi bo'lsa, uni davolashimiz kerak. Chunki men hayron qolaman, 2 kubidan bolamni orqa peshovga 2 kubidan kuniga, bo'lmaganda 4 kubidan sibazon oladi dedi. Endi shuni o'ylanib qoldim. Uchun sibazon shu rektalni uslubda ham foyda qiladimi? Qandaylik foyda qiladi? Bu nimalarga olib keladi? Onda rektalni sibazon qilmasdan tabletkasi ichkizib qo'ysak bo'lavorardi. Nimaga endi rektalni sibazon qilamiz? Perrektum klizma shaklida. Dorilar shunaqa jo'natish usulibi ham bor, lekin shu sibazon perrektum jo'natilganda, ya'ni orqa peshovga jo'natilganda tanaga surilib ta'sir qiladimi? Ta'sir qilish darajasi qanaqa? Sibazonda inyeksion shaklini, ya'ni ukol tomirga qiladigan shaklini yoki yonboshga, ya'ni inyeksion, ya'ni ukol shaklida qiladigan shaklini shu perrektum jo'natish asli bormi? Endi men buning tajribam yo'q. Bu to'g'rida o'qib chiqmadim.
qidirib ham olmadim, chunki bo'sh vaqtim bo'lmadi, lekin shu 10 kun mobaynida o'rganib chiqaman buni ham. Lekin asosiy maqsad shu opani epilepsiyada undan kattaroq bo'lgan o'sha narkomaniyada. Shu savolga bir javob berib o'tsiz. Misol kechagi videoyimiz qo'ydik, o'sha shanba kuni kelib tekshiruvlar qilganmiz. Ba'zi bir obunachilarimiz yozib qoldiki, buni nimaga narkoman deb atayapsan deb. Endi bu qaysi ma'noda narkoman? O'sha narkoman. Endi sibazonda yozib qo'ygan uzoq muddatda katta dozda olganda, katta dozda olyapti. Narkomaniyaga keltirib chiqaradi. Bu sibazonda qanaqa tarkiblar bor? Sibazon kayib qilishi ham mumkin, tuzxonada ham qolishi mumkin. Biz misol qilib aytadigan bo'lsak, o'sha iste'mol yaroqsiz topilgan narkotik moddasi ham bo'lishi mumkin o'sha sibazon dorida. Yo'q, iste'molga yaroqsiz emas, bu keng qo'llaniladi, iste'molga yaroqli dori, lekin o'sha uzoq muddatda uzluksiz qo'llaganda narkomaniyaga keltirib chiqaradi. Qaramlikni keltirib chiqaradi. Dorilarga qaramlikni keltirib chiqaradi. Endi uzoq muddatda men o'zini aytish bo'yicha 2 yildan oshiqroq muddat qo'llagan. 2 yildan ehtimol undan ham ko'proq. Bu juda katta dozda, 8 kubik deyapti, 4 kubik deyapti kichigiga. Haftasiga har hafta olganman deyapti. Men hozirgi gaplar o'zgarib qolmoqda, avvalgi nimalardir. Shuning uchun o'rganib chiqib, endi bilmadim yana qanaqa bu. Endi bolasida haqiqatda dorilarga qaramli bo'lgan xulq-atvor bor-da. Xulq-atvor bor. Juda qarasiz, juda ham bir endi narkomaniya bilan bir haliga shug'ullanmagan, mutaxassis bo'lmagan odamga sen nimaga unaqa deyapsan deb o'sha yomon gapirish mumkin menga o'sha nimalar. Lekin biz mutaxassismiz va mutaxassislikdan kelib aytyapman, nima qiling. Endi o'sha bolada nima deydi? Erkalanish, o'ziga qaratish, shu bilan bir qatorga kadrdan tashqarida oddiy gaplashganda ayasi bilan bo'lgan muammolarda bo'ladigan xulq-atvor buzilishlari va hokazolar bular o'sha dorilarga qaramlik holati paydo bo'lganligidan alomatda. Endi ko'rib o'rganamizda. Bo'ldi, xo'p, rahmat. Chunki shu dorini olish uchun har qanaqasiga bola har xil holatga tushadida. Shundan biz qo'rqib, hozir yordam ko'rsatyapmiz. Soxta tutqanoqlik tutish alomatlari ham bo'lishi mumkin demoqchisiz endi? Soxta tutqanoq bo'ladi. Soxta tutqanoq bo'ladi. Endi tutqanoqda turlari ko'pda. Tutqanoq turlari ko'p. Soxta tutqanoq bilan kelganlar ko'p bo'ladi. Ba'zan soxta tutqanoq bilan kelgan odamni shov-shuvi, vahimasi chin tutqanoq bilan kelgan o'sha haqiqiy tutqanoqlar bilan, haqiqiy epilepsiya bilan kelgan odamni shov-shuvidan bir necha 10 va 100 barobar kamroq bo'ladi. Albatta. Lekin buni davolanish mumkinligini ko'ramiz. Bolaning miyasi 100% soppa-sog' deya olmaymiz. Arnold Chiari sindromi bor. Epilepsiya ga xos bo'lgan epileptik o'choqlar bor, lekin shun bilan bir qatorda uzoq muddat narkotiklar olganda hammasi bir-biri bilan qorishib, bitta kasallik emas, 3-ta 4-ta kasallik bir-biri bilan keladi-da. Endi mana masalan, epilepsiyasi og'ir kechgan odamlarda hammasida epileptik aql zaiflik kelib chiqadi. Kelib chiqmaganda, shu bolalarda kelib chiqmagan. Epileptik aql zaiflik epilepsiyani ga xos bo'lmagan kelib chiqmaganda, aksincha dorilarga qaramlikka xos bo'lgan, o'ziga dorini talab qilish uchun xos bo'lgan aqliy teranlik mavjud. Aqliy teranlik mavjud. Endi sekin-sekin ustida o'rganib chiqamizda. Alloh shifosini bersin. Endi o'rganish ketyapti, jarayon ketyapti. Nima qilsak ham og'zimizda fikrlaymiz, tilimizda dedik. Shu fikrlar jarayonimiz, o'rganish jarayoni ketyapti. Ya'ni ikki opada ham ayb yo'q, vrachlarda ham ayb yo'q. Endi hammasi shu qanaqadir bir tirikchilikka ham taqalib qolmaslik kerak. Siz meni gapimni bo'lib qoldingiz. Asosiy masala demak, epilepsiyasini davolash va undan kattaroq bo'lgan narkomaniyani davolash va shu ikkovsini yo'qotaman deb, epilepsiyani yo'qotaman deb bu onaxon narkomaniya bilan yana bitta shunaqa kasallik bor. Tilamchilikka moyillik bo'lgan kasallik. Tilamchilikka moyillik bo'lgan holatga kirib qolyapti opa. Tilamchilik opa uchun hamkasb ham kasallikka aylanib qolishi ehtimolligi bor. Shuni ham oldini olishimiz kerak. Albatta, endi yana bir savolim bor. Doktor, kommentariyada ba'zi bir obunachilarimiz yoki obuna bo'lmoqchi bo'lgan insonlar o'z fikrini qoldirdiki, ya'ni bu bo'layotgan diagnostik tekshiruvlar, misol qilib aytadigan bo'lsak, kechagi bo'lgan o'sha bolalar tekshiruvi zararliku
degan narsalarni ham hozir shu gap bo'yicha nima nurlanish bor. Nurlanish bor. Birta joyini birta kunda qiladi, keyingisini ertaga qiladi degan fikrlarni aytishdi. Kompyuterning tomografiyalar turlari bor. Multispiral, multisrezli tomografiyalar Yevropa standartlaridagi tomografiya bo'lib, o'ta kam nurlanishga ega. Shuning uchun bu o'sha tomografiya qoliplarida butun tanani angiografiya qilish qolipi joylashtirilgan. Shunda qon tomiriga maxsus dori vositasi jo'natib, o'sha dori vositasini butun tanada qanday chiqib ketishigacha oladi. Masalan, buyrak toshlari bo'lsa, buyrak toshlarini o'sha buyrakda ishlayotgan, ishlamayotganligini farqlash uchun o'sha buyrakka dori jo'natib turib, bir marta, ikki marta, uch marta, hatto to'rt martagacha oladi. Bular o'sha ruxsat etilgan hisoblanadi. Keyin yosh bolalar uchun maxsus bebi programmalari bor. Shu bebi programmalarida nurlanish darajasi juda oz bo'ladi. Va bu kompyuterlar hammasi shu programmalashtirilgan bo'lgani uchun bolani yoshi yozilgandagina o'sha yoshiga qarab turib programmalar o'zi tanlanaveradi. O'sha yosh bolani programmasiga qo'yiladi. Yosh bolani programmasiga qo'yilgandan keyin dozalar bolalar uchun minimal doza bo'ladi. Endi shu holatni yozayotgan vrachlarimiz menimcha yoki yosh katta vrachlar bundan 20-30 yil avvalgi texnologiyalar asosida o'qib bilimga ega bo'lgan insonlar bo'lgani uchun shu o'zimni bilimidan kelib chiqib yozyapti. Aslida olib qaraganda bular xavfsiz va hozirgi kunda shu zamonaviy tibbiy jihozlar bilan ruxsat etilgan tekshiruv uslubi hisoblanadi. Albatta, rahmat. Mana hurmatli keyin endi bitta masala, shu opani biz MRT qildirsin boshini desak ham o'sha turli sabablar bilan holatni loyqalashtirib MRT qilishdan voz kechgan. Va biz majbur bo'ldik MSKT qilishga. Rahmat. Bo'lmasa boshini MRT qildiryapti-ku. To'g'ri. Qildiraylik deb men tavsiya berdim, opani o'ziga ham tushirtirdim, xavfsiga ham tushirtib, endi hali shamolda daladan izla degan holatdagidek holatga olib borib qo'ygan. Chunki agar bemor o'zi qiziqish bilmasa, zainteresovimiz, ya'ni o'zi shunga manfaatdor bo'lmasa, har qanaqasiga davolanishga qarshilik ko'rsatadi. Rahmat. Endi tekshiruvlarga ham opa biroz qarshilik ko'rsatdi deb o'ylayman. Rahmat. Mana hurmatli obunachilar, agarda sog'lom turmush klinikasi yoki sifatli diagnostika klinikasiga kelib tekshiruvlarni olib boradigan bo'lsalaring, albatta bu rentgen, nurlanish degan narsalardan xavotir olmanglar, chunki bu yerda juda ham ko'p uskunalar chet eldan va sifatli tarzda keltirilgan, o'ylashim uchun O'zbekistonda 2 dona hisoblanar ekan, to'g'rimi bu gap? Ha, bizi 128 kesimli multispiral kompyuterning tomografiyamiz hozir endi ko'paydi, o'tgan yil 2 dona edi. Hozir ko'paydi, chunki 128 kesimni uzun olib kelishdi, boshlashdi. Hozir endi 256 sezgilar ham O'zbekistonga kirib keldi. Demoqchimanki, ko'p tomografiyalar 2-6 kesimligida, hozir endi 16 ko'payib ketdi. 64lar ham kirib keldi. 128 kesimligi kamidi. Bu tezkor va past nurlanish deyiladi. O'shunchalar ham oldin ko'rilmagan kasallik aynan shu texnologiya orqasida ko'rildi. Ha, rahmat. Mana bemalol kelib, nurlanish rentgendan xavotir olmasalar ham bo'lar ekan, chunki har bitta yosh bolalarda agar nurlanish bo'ladi deb o'ylasanglar, kompyuterda rejalashtirilgan bebi rejimi bor ekan, yoshga qarab turib, nurlar, rentgenlar asta-sekin o'sha yoshga moslangan holatda, pasaytirilgan holatda zararsiz bo'lib rentgen qilib berar ekan. Albatta, shukrlarga berilgan savollarga javob berganingiz uchun va holatga aniq tashxis, isbot hisobot berganingiz uchun sizga kattakon rahmat aytib qolamiz. Xudo xolosa obunachilar kuzatishda davom etsalaring, Nigor opaga kirib turib, bir alohida o'zi bilan ham suhbat qilib ko'ramiz. Maqsad nima? Nima uchun yotishni xohlamayapti? Nimaga shunday imkoniyat yaratilgan paytda davolanib olmayapti? Rahmat, doktor. Alloh shifosini bersin. Amin. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Tuzumisiz? Charchamasdan yaxshi yetib kelib oldilaring. Nigor opam ko'rinmadi kelganimda. Qachon keldilar? Masalan, kattalar bolalarning mazasi Ha, ertalab keldilaring batga. Nechalarda keldilaring? 9:30 da. Ha, 9:30 da keldilaring. Xo'p, Nigor opam bilan Muhammad Siddiq hozir uyga ketib olgan-a? Uy bolasi qolgan. Ha, Muhammad. Ertaman chicha mazasi bo'lmay o'qitibdi Muhammad Siddiq. Hozir kim keldilaring o'z? Men Nigor opam. Muhammad aziz. Ha, Muhammad Siddiq buvasinikidami yoki biron tayyorlarinikidami? Ha, ayaningiki. Chicha ertaman ishga sotib kelgan mazasi. Ha, Nigor opam va tikiganda doktor ham aytdi.
Doktoram aytdi ki, hushidan ketib qoldi, shunaqa narsalar bo'ldi dedi. Haqiqatan shunaqa ham bo'ldimi? Ha, u shundan keyin ketib qolishdi. Nima sababdan? Ha, Muhammad Siddiq atta qolganligi uchun. Ha, u shuni baqa olib kelmadimi? Ba'zi davolanish narsalarini qilib qo'ygan. Bilmadim, xabarni olib kelmadilarmi? Yo'lda issiqda nima qilaman. Ha, endi nima maqsadda ketib borganini o'zingiz ham bilmaysiz. Xudo xolasa bo'lmasam gaplashib ko'ramiz aziz obunachilar, xudo xolasa bunga ham aniqlik kiritamiz inshaalloh. Mana doktor bilan birga ehtiyot gaplashdik ham, ko'rdik ham, Anvar aka, Mansur aka uchimiz birgalikda mana shu insonga yordam qildik. Xudo xolasa inshaalloh mana shu 3 insonni bepul davolatib berishgacha, yotqizib berishgacha ham harakat qildik. Endi Nigora opam bilan bir maslahat qilib gaplashib ko'rib aniqlik kiritamiz. Opa, siz kim bo'lasiz bu Nigora opamga? Kim ular? Tog'alarning xotini bo'lasiz siz. Ha, siz qarab turavering deb Nigora opam ketishdi. Endi qachon kelishar ekan o'zlari endi? Buni shuna aytib ketishmani? Shanba kuni kelsa kerak. Shanba kuni Muhammad Siddiqni olib kelishar ekan. Muhammad aziz dam olyapti shekilli. Ha, mayli bezovta qilmaylik. Kerakli sovg'alarni topshirishda sizlar albatta kameraga ololmay qoldim, lekin hozir bezovta qilgan niyatim ham yo'q. Sovg'alar uchun rahmat. Mayli opajon bo'lmasam, sog'lik salomatlik tilaymiz. Musofirda ko'rayotgan yurtdoshlarimizni duo qilishlarini so'rab qolamiz albatta. Xudo xolisa bir duo qilsangiz chiroyli opa, mana shu duoingizdan keyin bir azizlar ko'rsa, sog'ayganlarga, shifo istab yurgan insonlarga bir duo qilib yuborsangiz, musofirda yurganlarga ham. Rahmat. Xudodan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Iloh. Rahmat. Lekin mana bu Marg'ilonli ayani bolalari to'g'risida jiddiy holat bu. Bu yerda demak 3 katta kasallik ketyapti. Epilepsiya, Arnold-Chiari sindromi va narkomaniya. Hozir bitta o'zini olib kelishi, lekin kasallikdan boshqa yana holat ham bor. Chunki bu opaning o'zida ham mana muammolar bor. Endi mana masalan, yuragim infarkt desa, infarkt bo'lmay chiqsa, boshimda o'sma desa-yu, o'sma bo'lmay chiqsa, voy o'lib qolyapman desa-yu, u holat bo'lmasa, endi opaning o'zi bilan ham gaplashib olishimiz kerak. Opa, siz nima xohlaysiz o'zi? Keling, shu holasini aniq bilib olib turib, endi og'zida gapirgan boshqa, qilgan qattiq harakat boshqa. Seni yaxshi ko'raman deb turib, xotiniga erkak kishi, ustiga 4 ta xotinga uylanmasa, u deydi xotiniga yaxshi ko'rmayotgan bo'ladi. Shuning uchun biz qilgan xatti harakatiga qarab baho beramiz. Og'zidan chiqayotgan gapiga emas. Og'zidan juda chiroyli gaplar chiqmasa, hammamiz ham, meni ham, boshqalarni ham, shuning uchun qilayotgan xatti harakatimizga qarab baho beringlar. Demoqchi bo'lgan fikrim, shu panik ko'raylikchi. Chunki xudo xohlasa natija yaxshi bo'ladi deb o'ylayapman, chunki eng muhimi ukollardan mana tabletkaga o'tish variantiga o'tdik. Keyin shu opaning bolalarini birorta ham ukol qilmasdan faqat tabletka bilan davolab berish rejasini tuzib chiqdim. Bu eksperiment emas, bizda shunaqa holatlar bo'ladi, chunki tabletka variantlari ukol variantlaridan albatta arzon turadi. Masalan, ukol 10 so'm tursa, tabletka 1 so'm yo 20 tiyin turadi. Yoki ukol 1000 so'm tursa, tabletkasi 100 so'm turadi. Shuning uchun shu tabletka variantlariga o'tamiz. Bo'lmaydi. Kecha gapingiz bo'ldim. Namanganga boradik, Sanjarbek oldiga, ahvol juda og'irlashib qoldi. Biz oldim, mana bilan so'rashadi, hozir so'rashmayapti. Ikki marojna beradi, marojna mumkinmi? Endi marojnalar mumkin emas. Sovuqda o'zi. Mumkin emas. Endi bilmadim, endi hozircha Sanjarbekka tegmay turamiz. Davolash yo'llarini o'rgatganman. Endi ba'zi bir narsalari men yo'nalishimga ketyapti, lekin mana Sanjarbek. Yo'q, siz yo'nalishingizga ketgan yo'q. Ketmayapti. Chunki kecha Toshkentga borib kelgandan keyin umuman siz yo'nalishingizdan boshqacha qilib, faqat pomidor yana bir ikkita narsani taxlab qo'ygan, qolgan hammasini yedirayapti hozirgi kunda. Go'sht. Keyin ventilyatorda qo'yib qo'yibdi boshini oldiga. Marojin yedirayapti. O'zi marojin mumkin emas. Endi og'ir kasal uchunchi parvarish muhim o'ynaydi, hurmatli do'stlar. Masalan, sariq kasal odamga oxirda berib tuzatyapti. Endi mana birinchi diagnozni yuzim yorib, diagnozni birinchi kunda qo'yib berdim. Bu nima o'sha Wilson Kanavalov sindromi, ya'ni tanada misti to'planishi. Ikkinchisi shu misti to'planishiga qarshi dorini to'g'ri yozib berdim. Lekin taxminan o'sha 2 oydan beri biz Sanjarbekni ko'rganimiz ham yo'q, uni sog'lig'ini nazoratga ham olmayapmiz.
Lekin men Erkinjon videolarini ko'rib turibman. Shu videolarda shukrlar jalib aytdi, shu degan gaplarni gapirdi. Haqiqatan aytganlarim to'g'ri. O'sha Kupriyilni berib turinglar, deyapman. Chunki Kupriyil asosiy dorilardan bittasi. Endi qolgan dorilariga men aralashganim yo'q. Hozircha aralashmayman. Qani ko'raylikchi qanaqa natija oladi. Chunki boshqa doktorlarni ham davolanib ko'rsin. Effekti bo'lmasa, xudo xolasa qo'limdan yordam beraman, lekin hozir emas. Chunki bitta lecheniyani tugatsin, shu Toshkentdagi doktorlarni davolanish uslubini hech bo'lmasa 3 oycha qilib ko'rsin. Natija bo'lmasa, keyin qo'limdan kelgancha yana harakat qilaman. Sanjar bilan sog'lig'ini ishlashgan. Hozir orqa ketib qolibdi. Hozir mana klinikaga yotqizibdi. Namanganda tushdi. Banziga borib kelgancha video qilib chiqardik. Oldin gapirardi. Mana biz bilan sanatoriyaga borganda yotqizganingizda o'ynagani bo'ldi. O'riyib, yurib, hozir umuman yurolmayman qolibdi hozir. Endi o'sha bizni banziga yotqizganimizda ayasi aytgan, 3 kundagi foydasini sezdim, bolam yurib qoldi degan. Keyin o'sha chaqirtirdik, shu jigari bilan miyasidagi o'zgarishlar qayta MRT qilib ko'raylik. Miyasini o'sha bazal yadrolarini yemirish darajasi ashunday turibdimi? Pasayayaptimi? Ko'rib beraylik desam, kelishmadi. Yo'q, Sanjar bey yaxshi deb tashqi ko'rinishiga baho berishyapti. Miyaning ichidagi holatni o'rganib chiqishimiz kerak. Chunki jigarda ahvoli yomonlashayotgani aniq, lekin shu jigarda ahvoli yomonlashgan paytda miya ahvoli qanchalik yomonlashyapti, yomonlashmayapti, biz unga baho bera olmadik. Agar avvalgi ko'rsatkichlar bilan hozirgi ko'rsatkichlar solishtirganimizda holat nimaligiga aniq baho bera olardi. Endi hozircha haligi uzru qo'ychivon ko'p bo'lsa qo'y qoram bo'ladi deydi. Turli tuman fikrlar bo'lib ketib qolmaslik uchun hozir Sanjar bilan sog'lig'idan kelib chiqib biz aralashmay turamiz. Lekin xudo xolasa o'sha bizga murojaat qilganda qo'limizdan kelgan yordamni beramiz degan fikrim bor. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, mana hafta oldi ham javob berishimiz bor. Albatta 3 ta bloger Anvar akam, Mansur akam va men Bekzod. Nigora opa bilan gaplashamiz. Biz yolg'on chiqmaymiz. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum Nigora opa, tuzumisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, xudoga shukr, o'zlaringa. Xudoga shukr, rahmat, tuzumisiz opa? Ha, rahmat, xudoga shukr, o'zlaringa. Xudoga shukr. Xabarlaringiz? Ha, rahmat, qayerdasiz opa? Hozir anaqaga domlaga ketyapman. Ha, nimaga? Ha, mendan bo'lgan joy bo'shoq bo'ldi, bizdan bo'lyapti. Chiqdim yurakdan taqalib. Opa, biz keldik, batta soat 11 da, 11 ga yetmay shatta bo'lganmiz. Kelsak siz yo'qsiz, opa. Nima deysiz? 11 ga yaqin shatta bo'lsak, keldik, sizni oqtardik. Hozir kelishyapti dedi bizga. Chiqsak tepaga Muhammad Azizning oldida tog'izlarni xotirlarimi, kelinlaringizni o'sha inson bor ekan, opa. Ha. Nimaga kelib qaytib ketyordingiz? Nimaga opajon, nimaga sig'maysiz opa? Nimaga? Bilmayman. Mana menga ayting, o'shini nimaga bunaqa bo'lib qoldingiz opa? Bilmayman, nima bo'lib qolganini o'zim bilmayapman, bekorchi. Ha, siz bilan kelishdik, o'sha kuni telefonlashdik, bordik, gaplashdik. Anvar akamga ham iltimos qildim. Aka, shunaqa bir insonim bor, ayol bor, onamning siymosiga o'xshagan siymo bor ekan yuzlarida. O'zimni onam o'tib ketgan, shu insonga yordam qilaylik deb Anvar akamga aytsam, Anvar akam bir og'zim yo'q demay olib keldi mana opa. Doktor bilan ko'rishtirdik, analizlarni tekin qilib berdik, opajon. Endi nimaga endi oxiriga kelganda bunaqa bo'lyapti, opa? Yo'q, borib yotaman, endi ketib chiqdim, ketyapman. Opajon, sizni mana shu yerda davolovchi inson bor-ku, siz yana qayerda davolanmoqchisiz, opa? Yo'q, ketdan to'g'richicha o'zim ketyapman, aytsam bo'lmaydi, lekin ishimni ko'zimga ko'rmayapti-ku. Alati bo'lmaydi, bo'lmaydi. Men qayerda bo'lamayman. Hozir opa qarangda, men xalqqa nima deb javob beraman? YouTube xalqiga, xalqqa, bizni ko'rayotgan odamlarga nima deb javob beray? Opa, bugun kelib sizlar yotqizish kerak. Borib turaman o'shdirga. Opa, bitta o'zi yotibdi, Muhammad og'iz. Hozir odamlar menga gapiradi, sen yolg'onchi ekansan, u 3 ta yo'ldi bepul yotqizib davolatib beraman deganding-ku, lekin Muhammad og'iz o'zi kelib yotibdi desa, men nima deb javob beraman, opa hozir? Ha, doktor o'sha kuni gapirdi-ku, opajon dedi, 10 yildan beri shuning ichida dedi, asablaringiz tinchib, holatlarni ko'rib dedi,
juda ham siqilgan ayolsiz dedi. Mana shu yerda kelsangiz davolaymiz dedi opa. Bilaman endi eskicha tarafini ham qandaydir yo'llari bor, to'g'ri. Eskicha taraflama ham duo qilib, u qilib, bu qilib davolash mumkin, lekin mana bu yerda doktor turganda opa to'g'risi, men bugun doktorga oldim, juda xijolat bo'lib qoldim opa. Hatto bi men o'zimga telefon qilmayapsiz-da jon opa, Begzodjon, mana shunaqa vaziyat bo'lyapti, mana shunaqa bo'lyapti degizga men opa men bitta gap aytgan bo'lardim-da. Mana men aytdim, xushingizdan ketib qolsiz opa, men aytdim. Mana shu holatni men kelib eshitdim. Men kelib bildim. Opa, men yordam qilayotgan insonlarimni qanaqa holatda yurganini bilmasam, ertaga men xalqqa nima deyman? Uchovimizda ham mana misol doktor Anvar akam, Mansur akam meni bo'ynimda-da opa, uchovlaringni hayotlaringni ham hozir. Uchovimiz, to'rimizni bo'ynimizda-da opa. Opajon, nima qilaman, xijolat qilmang. Mana shuncha yordamlar qilayotgan paytimizda opa. Shukrlar Jalilovam shuncha. Doktorga aytdingizmi shuni Shukrlar Jalilovga mana shuncha yordam qilganingiz? Ha, davolaymiz desa bekor, siz opa. Nima g'alati o'p qolasiz? Opajon, mana shu yerda davosi bor, davosi bor. Opa, ko'rdingiz, mana misol nima ekanman dedingiz, yurak tekshirishganda nima bo'lib chiqdi, shunaqa analiz bo'lib, infarkt bo'lib chiqdim dedingiz, u atkaz bo'ldi. Boshimda o'simta bor ekan dedingiz, u atkaz bo'ldi opajon. Sog'lig'ingizda ozgina o'sha o'g'illaringizda bor kasallikda endi boshlanish alomati borligi sezildi. O'sha narsani oldini olaylik dedingiz. Bu degani yana bir bor hayotga qaytdingiz degani opa. To'g'ri. Yo'q, o'zimga 3 kundan so'ng qaytarma qildirganda qilib olay-ku. Mayli opa. Men sizni kutaman lekin opa, bilan men xijolat qilmayman opa. To'g'risi. Men xalqni oldida javob bera olmayman. Muhammad Sidoqni ham olib keling. Bugun ertalab olib kelmasmi Muhammad Sidoqni ham opa? Ha, o'shini olib kelish kerak-da, Shatki opajon. Men orqa peshobiga olyapti deganingizdan u juman. Men necha kundan beri bo'lsa ichimdan zir ketib yuribman. U hazilmas u orqa peshob qismiga. Shu yerga boramiz. Olib boramiz. Bir yil o'sha yerda ichimga o'sha yerda qiladi. Ha, ishondim opa, men xalqni oldida yolg'onchi bo'lib qolmayman opa. Xo'p opa. Xo'p, rahmat. Mana ko'rib turganlaringizdek, aziz yurtdoshlar, mana bu yerda Anvar akamlar o'tiribdi. Anvar aka, o'zingiz birorta fikr bildiring endi, men hozir shunisi demayapman to'g'risi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, bekakka to'g'ri majlislari. Endi to'g'risi u ayolni bekak ukamiz iltimos qilgandi, aka bir oila bir xursandchilik olib kelgan bo'lamiz. Oilaviy kasallangan dedi. Mana kanalda ham ko'rdilaring, mas'ul kanalda ham, mana kanalda ham, ukam kanalda ham, fond tekshiruvlar bepul qilib, endi bir paytda uchalasini ham davolaymiz deb maslahat qilgandik hammamiz. Chunki bitta davolashga uch kunlikdan ham vaqt yo'q, chunki bemor ko'p, iloji bo'lsa kasal bo'lmasin. Kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozinglar. Endi biz shunday deb o'ylovdik, bir paytda uchalasini ham davolasak bir oila xursandchilik olib kelamiz dedik. Endi ertaga bir oydan keyin bittamiz kasal bo'lib qoldik, undoq bo'lib qoldi desa u ham to'g'ri kelmaydi ukam, to'g'ri. Mana shunaqa gap. Endi bu yerda hozir bir Nigor opamni kamsitish yoki nimaga kelmadingiz, nimaga u bunaqa holat bo'ldi. To'g'risi, ba'zi bir obunachilarimiz yoki bizni kuzatayotgan obuna bo'lmagan insonlar ham kuzatib kommentariyada izoh qoldirish mumkin. Bek aka, o'zingdan ketib qolyapsan, o'zingdan katta insonni ahvolini tushunmayapsan, domlaga borsa nima bo'libdi degan gaplar ham bo'lishi mumkin. Balkim to'g'ridir sizlarni ham fikrlaring, lekin biz to'rt kishi bo'lib doktor bilan, mana Shukrullo Jalilov bilan va Mansur akam, Anvar akam, o'zim birgalashib shu yerda davosini topamiz deganda, endi man to'g'risi tushunmadim. Nigor opa, bu qanday bunday imkoniyatlar shu paytgacha bo'lmagan. Endi bir imkoniyat bo'lganda odam foydalanib olishi kerak. To'g'rimi? Agar to'g'ri bo'lsa kommentariya to'g'ri deb yozinglar. Men necha yillardan beri bolasi uchun masjidman masjid yurib, ko'chaman ko'cha yurib, odamlardan pul so'rab. Imkoniyat bor edi, foydalanish kerak. Bepul davolab beraman deyapti shu Shukrullo Jalilov hoja akamizga ham rahmat. Bir og'iz gapimizga yo'q demasdan mayli olib kelinglar.
Çünkü adam yordam kılıyordu, biz tam yordam kılıyordu dedi. Şimdi insanlardan var, telegram gördüm mesela, çünkü köpçüde müracaatını yaptı. Onlara yordam verin, yordam verin. Bir payette hemen yordam verin, kıyın. Yine mükemmelimiz iltiması yani çünkü var dedik, rolü köpçülerdi, cüde köpçüde yordam kıldı, birleyenge min bir sensizler. Bu kısa beni de yaşlı yukuladı. Yaşlıydı bile diyenlerim var, bilmediyenlerim var. Çünkü uzun kenarlarda gayet öttüm. 50 adam müracaatladığım olsa bir payette 50 adam yordam kılabiliyorum ben. Sökünen adamların köpeyip gitti kemintereye de. Telegram'da hep sökünen adamların köpeyip gitti. Niye? Bir insan oradan birer, ta 50. adamın itibar gençler, bu adam alo alo dedi, sökünen de başak. O yüzden bizim doğru düşünüyorlar. Sıra köpçülükler, biz kendisi, üç kişiniz. Hem onları Allah'tan şifa soruyoruz. Bir görelimiz şimdi. Neticesini akıllı bırakın. O paketlediğin olsa kesin. Düşen bir de mesela yeter hareketlisin. Çünkü bu sizi projektiniz dedi. Gördüm sonra biz vardık nasıl bir günler. Onun için apamla özgürlaşın yine. Telefonda mı? Çıraşıp bağırın, video kılın. Hemen bağıramayın. Çünkü bana kişine farzan diyeyim ki hiç bana bir günlük tamam. Esmikse bu sudur gibi oldu derdi. Hop gelsin, doktor işletti ki. Bir bu doğru bir deyken bu ise. Ne bakıladı? Yine özünü kıynar, bolasını yap kıynar. Hani kaptasını hop geldi, o da kılası. Elbette silahken video derkası da yaşlanma özgürlükken bir gün. Kursa kubaramız, bana bola çeneyi körgen bulsa gerek, körgen bulsa gerek videonun başında kulu da yine kızına otoşak, fakat o tablet kebirinde oluyor. Asosiyon hastasına okutulubdu. Cüneyem ya bunu oluyor, sizden mi hoşu bu ben şu kapının listelerine okutursam, tane canım gitsin, git gitti. Digen de bana bugün de uzun dönem, en ağzıda ve dilinde durgan ağır oldu, bana şükürlüğü canıyla poptaşı. Kaçan geçe kıynarla bana kollarını kursa yıkılardı. Bu ülke netice, doğrusu bizi doğru düşünüyorlar bu nesiller, hürmetli bu nesiller ve bir gün hop gelip hop gelmediler yani. Sizler yorgan çekensiler diyen, narsani düşünmezsizlerin için ham videoda doğrudan doğru uzun ogohlantirishsiz telefon kılın bana hemen bir yerlerde fikirde bildirin. Elbette yonları götürme, vada bir hemen bu halatı bağırıp ahırı geçip tekşirip, maksat ne mi? Maksat ne mi? O şey maksatta anıqlar sizlerge ayetlerimiz burada halası. Maşuyurda şükürlerle Celil İfken Kottakor Ahmet Aytif olama, Ahunif TV, Vanvarcan Ahunif kanalı geyim. Ve şu yerde Mansur Bek Uz kanalıyla öz minnetdarçılığımı aytıp qolaman. Şu vaqt geçe, şu yakuniy qismi yetmedik doğru. Lekin yakuniy qismiga marraga oz qolgan vaqt geçe yonimda bo'lishdi. Xudo xolosa bu insonlarning yuzini hech qachon yerga qaratib qo'ymayman inshaalloh. Yana bir gap. Insonda birinchi yutug'i bu tiriklik. Tirik ekan hamma narsaga erishsa bo'ladi. Erishish uchun ham imkoniyat yo'qmi? Shunda insonlar yordam beryaptimi? Bo'pti deb kelish kerak, aytganini qilish kerak. To'g'rimi? To'g'ri bo'lsa to'g'ri deb kommentariy yozib qo'yinglar. Sağ boylar, salamat boylar. Bundan keyingi rollarda ko'rishguncha qolamiz. O'zingiz ham topinglar. Hammalaringizga rahmat. Duo taraflama, mablag' taraflama yordam bergan insonlarni barcha-barchasiga ta'zim qilib qolaman va duodaman. Inshaalloh hammalaringizga minni bersin. Kimdir agar duo taraflama, mablag' taraflama yordam bergan bo'lsa, yana bir bor aytamanki, ilohim Alloh taolo ajrlarini bersin. Oilasiga, butun yaqinlariga baxt saodatini bersin. Musofir yurgan yurtdoshlarimizga sog'lik salomatlik tilab qolamiz. O'zbekistonda yurgan yurtdoshlarimizga oilasiga sihat salomatlik, baxt uqbol orzu niyatlar tilab qolamiz. Beki Kitsevi'ni kuzatishda davom etinglar. Agarda obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yib, bizning safimizga, yaxshilik qilish safiga birgalikda biz bilan birga harakat qilinglar. O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan 2015-yilda nodavlat tibbiyot muassasalari faoliyatini rag'batlantirish maqsadida respublikamizdagi barcha yaxshi faoliyat ko'rsatayotgan xususiy shifoxonalar o'rtasida yilning eng yaxshi nodavlat tibbiyot muassasasi respublika tanlovi 7 ta nominatsiya bo'yicha o'tkazildi. Tanlovning eng yaxshi statsionar sharoitni tashkil etgan nodavlat tibbiyot muassasasi nominatsiyasida Andijon shahridagi Sog'lom turmush klinikasi munosib ishtirok etib, respublika bosqichida faxrli 2-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Poytaxtimiz Toshkent shahrida o'tkazilgan tantanali marosimda eng yaxshi shifokor, yuqori texnologiyali tibbiyot uskunalarini tatbiq etgan eng yaxshi tibbiyot muassasasi va boshqa nominatsiyalar bo'yicha ham g'oliblar taqdirlandilar. Assalomu alaykum. Bugungi anjuma, bugungi mana shunday tabriklar, bugungi mukofotlar charchamay xizmat qilayotgan shifokorlarimizni mehnatiga berilgan e'tibor deb o'ylayman va mana shunday e'tiborni tashkil qilgan Sog'liqni saqlash vazirligiga, hukumatimizga, barcha mana shu tashkilotlarga chin yurakdan minnatdorchilik bildiraman. Aytish joizki,
Andijon shahridagi sog'lom turmush klinikasi eng yaxshi statsionar sharoitni tashkil etgan nodavlat tibbiyot muassasasi nominatsiyasida 2-o'rin bilan taqdirlanib, eng yaxshi statsionar klinikaligini isbotladi.